Assalamu alaikum, tam o kanalımıza hoş geldiler. Ben bugün videomda kıymalı pirog tayyorladım, pisojni hamurdan. Judayam mazali ve yumuşak bo'lib tayyor bo'ldi. Albatta bunun turları ko'p. Bu ham bo'lsa yana bir usuli. Shisha qolipimizga tayyorlab oldim. Mana suvlari, yog'lari chiqqan. Birinchi bo'lib biz unimizni elab ozgina miqdorda elab olamiz. Mana ilangan unimiz ustiga margarinni muzlatilgan holda unga bulab-bulab qirg'ichdan chiqarib olamiz. Mana tez-tez unga bulab qirg'ichdan chiqaramiz. Mana chiqarib oldik. Endi buni yaxshilab unimiz bilan bir-biriga qorishtiramiz, maydalab, ubolab olamiz. Bir xilda mayin bo'lishi kerak. Endi bunga mana bir dona tuxumimizni oqi yetadi. Sarig'ini olib qo'yamiz ustki qismiga surtish uchun. Mana oqini quyib oldik. Endi bunga ozgina drujja solamiz. Bu xamirimizni yumshoqroq berish uchun albatta, chunki pisojni xamir solmasak qotib qolishi mumkin. Ozgina sut quyib yuboramiz bunga, taxminan 100 gramcha. Ozgina bunga tabga ko'ra tuz solib olib, mana endi buni yaxshilab aralashtirib tuzlarini xamir qorib olamiz, yumshoqqina qilib. Albatta buni qisqartirib ko'rsatganman sizlarga. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Buni tindirgan olib qo'yamiz, ungacha qiymasini tayyorlab olamiz. Mana 400 gram go'shtimizni qiymadan chiqarib oldik. Bir dona kartoshkani ham mesorobkadan chiqarib qiymalab chiqarib olamiz. Va 2 dona piyozimizni ham mesorobkadan chiqarib olamiz. Mana hamma masalligimiz soldik. Endi buni ustiga tabga ko'ra tuz va ziravorlar solamiz. Va oxirida o'simlik yog'idan quyib yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana qiymasini ham aralashtirib tayyorlab oldik. Asosan go'shtliroq, go'sht o'zida bo'lyapti. Mana tayyor bo'ldi qiymamiz ham, xamirimiz ham tinib tayyor bo'ldi. Buni 3 bo'lakka bo'lib olamiz. Hajmini mana bo'lganimda ko'rib olinglar, qancha-qancha qilib kesishimizni. Mana bitta qismi, eng katta qismini zuvala chovib olamiz. Qolgan qismlarini ham zuvalacha tayyorlab olamiz. Mana bu uchinchi qismi ustidagi bezagiga ketadi, ozgina yetadi. Mana endi birinchi katta bo'lagini mana listchamizga yoyib olamiz. Mana ko'ringlar, xuddi shu holda. Xohlasanglar juvada yoyishlaringiz mumkin, yo qo'lda yoyishlaringiz mumkin. Endi buni ichiga qiymamizni misoli bir tekisda qilib yoyib olamiz. Mana tekislab. Mana bir xilda qilib yoyib oldik. Endi buni ustiga ikkinchi zuvalachamizni yoyib turib, mana razmerini bir xilda qilib yoyib olib, ustiga yopib chiqamiz. Mana ko'rvallayin. Endi bunga uchinchi qismini mana men uzun-uzun dumaloqcha qilib spiral shaklda tayyorlab oldim. Endi buni o'rab chiqaman. Bu ham bitta ko'rinish, chiroyli ko'rinish beradi. Xohlasanglar boshqacha ideyalaringiz bo'lsa tayyorlab ko'rishlaringiz mumkin. Lekin bu ham juda ham chiroyli chiqdi. Ayniqsa mehmon, nozik mehmonlarga tayyorlasalar albatta chiroyli dasturxon layiniga bezak bo'ladi. Albatta birinchi o'rinda mazasi ham shirin chiqdi, yumshoq va sochni ichida sho'rvalari bilan tayyor bo'ladi.
Mana tayyor bo'ldi. Tepa qismi endi yon qismlarini ham chiroyli bezab chiqamiz. Mana qo'limizda o'rab chiqamiz yonlarini. Mana pirogimi bu ham bitta ko'rinishda yangi bir usuli. Men albatta keyingi videolarimda yana boshqacha usullarini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Mana ozgina vaqt ichida juda ham chiroyli va mazali ko'rinishi ham o'zgacha bir uslubda pirog tayyor bo'ladi. Mana endi qirvog'iga yana bir ko'rinish berib, vilkada bosib chiqyapman. Hamman o'zini ideyasiga bog'lab ya. Boshqacha o'ylab boshqa narsa qilishi ham mumkin albatta. Tayyor bo'ldi. Endi buni ustiga avval olib qo'ygan tuxumimiz sarig'ini ustiga surtib olamiz. Surtib tayyor qilib olganimizdan so'ng albatta ustiga kunjut va sedana sochib yuboramiz. Bu chiroyli ham ko'rinish beradi, ham mazasini ham o'zgacha bir mazali xushbo'y ta'm keltirib shirin qiladi. Mana endi pechimizga solishimizga ham tayyor bo'ldi. Mana bir ko'rinishi, mana endi taomimiz tayyor bo'lgan ko'rinishi. Ko'rinishi ham juda ham chiroyli. Birinchi o'rinda mazasi ham juda ham mazali bo'ldi. Albatta oila a'zolarimga yoqdi. Albatta sizlarga ham tavsiya qilaman, tayyorlab ko'ringlar. Albatta yoqadi. Xuddi shu retsept bo'yicha, xuddi shu ko'rinish bo'yicha tayyorlashlaringni tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta izohlaringizni ham kutib qolaman. Kanalimga a'zo bo'lishni unutmanglar.